Итоги президентских выборов знаменуют начало нового этапа развития нового Узбекистана. Сделав свой выбор, народ нашей страны подчеркнул свою приверженность, поддержку и доверие избранному курсу многостороннего роста, реформирования всех сфер, создания достойных условий для жизни людей. Итоги выборов с большим воодушевлением были встречены общественностью страны. Президентские выборы – важнейшее общественно-политическое событие, определяющее будущее страны, строящее амбициозные планы и последовательно добивающиеся поставленных задач в политике, экономике, в социокультурном измерении, чтобы в конечном итоге жизнь узбекистанцев была комфортной и благополучной. Электоральный процесс 2021-го показал, насколько высока гражданская активность и чувство сопричастности наших граждан к происходящим коренным преобразованиям во всех, без исключения, сферах жизни. Сегодня Хуму-арена столицы стала местом особого по значимости события. Хурматли хонимлар ва джаноблар, мархамат қилиб кутиб оламиз. Tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati O'zbekiston Liberal-Demokratik partiyasidan prezidentlikka nomzod hurmatli Shavkat Miromonovich Mirziyoyev kirib kelmoqdalar. Атмосфера на мероприятии, посвященном предварительным результатам выборов президента Узбекистана, где собрались представители движения предпринимателей и деловых людей, Либерально-демократической партии Узбекистана, активисты УЗЛИДЕП, работники различных сфер, деятели культуры и искусства, представители широкой общественности, а это 5000 человек в Хуму-арене и еще 5500 в региональных студиях, царило особое. Собравшиеся в режиме онлайн подключились к проходившему в Республиканском пресс-центре по освещению выборов президента Узбекистана брифингу, посвященному предварительным результатам выборов. Узбекистан Республика Сайлау Кодексе көре. Согласно избирательному кодексу Республики Узбекистан, кандидат, набравший более половины, то есть свыше 50% голосов, принявших участие в голосовании избирателей, считается избранным в президенты. Опираясь на эти сведения, с удовлетворением сообщаю, что кандидат от движения предпринимателей и деловых людей Либерально-демократической партии Узбекистана Шавкат Миромонович Мирзиёев, набрав 80,1% голосов избирателей, одержал убедительную победу и избран президентом Республики Узбекистан. Республика президента это сайланганны мамнуният билан маълум қиламан. Ғалаба муборак бўлсин. Ҳурматли Шавкат Миромонович, сизни Ўзбекистон Республикаси президенти сайловидаги ушбу ғалабангиз билан бутун халқимиз номидан Узбекистан Либерал-Демократик партия с фаллером чин кальбамызден муборакбод этамыз. Озвученное в ходе брифинга председателем Центра избиркома сообщение собравшиеся встретили бурными аплодисментами и овациями, нескрываемой радостью и гордостью. На мероприятии выступил Шавкат Мирзиёев. Он выразил благодарность народу Узбекистана за оказанное ему высокое доверие. За поддержку. Ассаламу алейкум, азиз ва мухтарам ватандошларым, партиядошларым, жанаджон ватанымыз, Узбекистанымыз, янги Узбекистан курушта ахыргы 5 илда кылган ишларымызды тахлил кылып, 80%дан көпрок халкымыз сайлауда иштирок эткени, бу халкымызды эртеңге күнүгө бепарт эмаслигини билдиргени үчүн мен жанаджон халкымга партиядошларымга, яшларымга, фарзандларымга, кызларымга, муниз аналарымга, нурани ақсақалларымызга, мана шундай менге дуалар билдирип ва бүгүнгү ғалабага шундай мени қоллаб-қуватлаганлари үчүн таъзим қилиб рахмат демоқчиман. Сайловларни дунё ҳамжамияти тан олган янги кодекс асосида ўтказганимиз ҳам нимадан далолат беради? Бугунги Ўзбекистон кечаги Ўзбекистон эмас. Бугунги халқимиз 5 йил олдинги халқ эмас. Нимага десангиз, энг катта ютуқларимиздан бири ҳар сафар мен айтаман, эмин-эркин, шижоатли меҳнатимиз билан эртанги кунимизга бепарқ эмаслигимизни yana bir marta butun dunyo hamjamiyatiga buni ishontirdik.
inantirdik. Endi arqaga yo'l yo'q, faqat olg'a bo'ladi O'zbekistonga. Studiyalarda viloyatlarimizda qatnashayotgan nuroniylarimiz, oqsoqollarimiz, partiyadoshlarimiz qilgan mana shunday harakatlari ko'p-ko'p dunyo hamjamiyatdan kuzatuvchilar keldi. Ular qoyil qolayaptiki, tafakkur, dunyoqarash o'zgargani, xalqimiz yangi hayotga qadam qo'yayotganlari va bu yangi hayot ularga ma'qul ekanini va u yangi hayotni birgalikda qurishimiz mumkin ekanligini saylovchilar, nuroniylar bilan oilalarga kirib uchrashganimizda xalqimiz bir gapda aytayapti. Qissa bo'lar ekan-ku degan bir ibora paydo bo'ldi. Albatta, jonajon xalqimni mana shunday 80% menga ishongani menga kuch bag'ishlaydi. Juda katta sharaf, lekin shu bilan birga aziz xalqimga aytmoqchimanki, mana shunday tahlikali zamonda juda katta mas'uliyat va javobgarlik, mana shunday og'ir paytida biz o'zimizni yo'limizni topib olganimiz, qanday sinovlarni o'tganimiz, mana shu pandemiya sinovlari, boshqa mana Sardoba, Buxoro, biz mana shunday sinovlarda toblandik, bir-birimizga mehrimiz oshdi. Biz jipslashdik va butun dunyo bildiki biz nimalarga qodir ekanimizni yana bir marta ishontirdik. Dunyo ham jamiyati mana o'zlaring ko'rdilaring qancha xorijdan bugungi kunimizga inonib, ertangi kunimizga ishonib, katta-katta davlatlardan kuzatuvchilari kelgani, katta-katta tashkilot rahbarlari kelgani bejiz emas, nimaga desangiz, ularda O'zbekiston siyosatiga, O'zbekiston ertasiga demokratik o'zgarishlar ortga qaytmaydigan tus olganiga ishonib, mingga yaqin kuzatuvchilar kelgani va bu kuzatuvchilar emin erkin xohlagan saylov okrugiga borib, uchastkalarga borib, hamma viloyatlarimizga borib, eng katta narsa ular hayron qolayapti. Xalqimizni ruhiyatini, xalqimizni kayfiyatini, otalarimizni duolarini, oilalar bilan kelib saylovda qatnashgani o'zini ertangi kunini tasavvur qilib ishonch oshganligidan hammasi hayron qolayapti. Hamma ko'rdi mana 5 ta nomzod. Xohlagan odam emin erkin xohlagan nomzodiga ovoz berdi. Oxirgi 5 yildagi O'zbekistonni xalqini, O'zbekistonni oborakon siyosatini, islohotlarini hamma sohada, siyosiy tomonda ham, iqtisodiyot tomonda ham odamlarimizni dunyoqarashi o'zgargardan dalolat bo'lganini bular tan olyapti. Siyosiy ongimiz, siyosiy madaniyatimiz o'sganiga ular hayron qolayapti. Sizlar bilan ko'p joylarda uchrashdik, ko'p masalalarni birgalikda hal qildik, lekin bu birinchi qadamlarimiz. Siyezdimizda qabul qilgan dasturimiz har bir soha bo'yicha, har bir yo'nalish bo'yicha, har bir tuman, har bir viloyat, endi viloyat tuman emas, mahallabay ishlash tizimimizni konstitutsiyamizga kirgizish bo'yicha joylardan takliflar tushgani bu bejiz emas. Odamlarimiz endi bugungi islohotlarga, odamlarimiz ertangi hayotiga befarq emas ekanligidan dalolat berib, ana shunga o'zlari istagan nomzodlarga ovoz berganlar dalolat bo'ldi. Bu ham hayotimiz o'zgargani va biz demokratik tamoyillar bo'yicha olg'a borganlarimizdan yaqqol dalolat. Yana bir marta aytmoqchiman, faqat g'alaba va yangi O'zbekistonni albatta birgalikda quramiz. Va butun dunyo hamjamiyati jonajon vatanimizni yoshlariga qarab, ularni yongan ko'zlariga qarab, ularni bilimga chanqoqligiga qarab, ertangi kunga befarq emasliklarga qarab lol qolayapti, hayron qolayapti. Shuning uchun men fursatdan foydalanib mana shu aziz farzandlarimga yana bir marta aytmoqchiman. Yangi O'zbekistonni poydevori, 3-renessans poydevori
kim kuradı? Fakat ve fakat sizler kurasılar onu. Fırsattan faydalanıp Markaziy Saylov Komissiyası okurup uçaske azalarına özümdün namından minnetdarçılık bildirmekçiman ki bana bütün kuzatı uçlar gelip Saylov Komissiyası'nı azalarını dünya karşı özgürgeni ve onlar hamma bana şu 5'te partiyaya rakabat muhutunu taşkil etkeni bu Saylovlar biz için cüde katta sınav edi demokratik tamayinlerge katta qadam qo'yganimizdan dalolat edi. Yana bir marta dunyo hamjamiyati qoyil qoldi mana shu bizni saylov qanday o'tkazish mumkin ekan, qanday demokratik tamoyillari asosida hammaga tenglik yaratganidan ular qoyil qolganidan men butun Markaziy saylov komissiyasi a'zolariga, rahbarlariga, okrug rahbarlariga o'zimni nomimdan alohida minnatdorchilik bildirmoqchiman. Fırsattan faydalanıp ommaviy axborot vositalari xodimlariga internet sahifalarida oxirgi ayniqsa bir yarim oyda qanday vaziyatlar bo'lmasin ular oqilona ko'rsatdi, tanqid qildi. Bu jamiyatimizni o'skandan dalolat. Odamlar ertangi kunga befarq emasligidan dalolat. Yana bir marta ommaviy axborot vositalariga ham o'zimni minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Albatta bugun sizlarning oldlaringda mana shunday turish men uchun juda katta mas'uliyat va javobgarlik. Rejalarimiz qanday ekanligini boshqa 4 partiya vakillari ham o'zlarini dasturlari bilan chiqdi. Albatta ularni ham mana shu niyatlari yangi O'zbekistonni qurish. Shuning uchun men o'ylaymanki, bizda faqat Lider partiyamiz g'alaba qildi, lekin men o'ylaymanki, biz hammamiz, butun O'zbekiston va hamma partiya a'zolari o'zlarini katta-katta dasturlari bilan chiqqani, biz albatta ulardan ham xalqimizga ma'qul joylarini olib, biz kecha raqobat qilgan bo'lsak, ertaga bir mush bo'lib, jonajon vatanimizni ertangi kuniga befarq bo'lmasdan yangi O'zbekistonni hammamiz birgalikda quramiz. Yana bir marta bugungi birinchi saylovlar natijasi bilan butun xalqimizga menga bildirgan ishonch uchun partiyadoshlarim shuncha harakatlari uchun hammalaringa yana bir marta chuqur minnatdorchiligimni o'zbek xalqining bag'ri kengligi va shu zaminda xalqim meni tarbiya qilgani uchun xalqimni oldida mas'uliyatim va javobgarligim va ertangi kunga faqat va faqat farovon hayot uchun xalqimizga ayniqsa o'sib kelayotgan yoshlarimizga butun sharoitni yaratishga yana bir marta o'zimni javobgarligimni his etib albatta va albatta hamma qilgan islohotlarimiz bu birinchi 5 yilda edi. Mana menga jonajon xalqim yana 5 yilga ishonch bildirgani uchun buni xudo xohlasa 2 karra ko'paytirib yangi O'zbekistonni 3-chi renessans poydevorini quramiz deb va'da bermoqchiman. Sog' salomat bo'linglar.
А завершило сегодня это знаковое событие яркая концертная программа.